Muhim xushxabar e'lon qilindi. Hayit bayrami qachon bo'lishi aytildi. Bu yil Ramazon oyi 29 kun davom etishi mumkin. 30-mart kuni esa Eid Ramazon, Eid al-Fitr bayrami nishonlanadi. Bu haqida Tojikiston Respublikasi Din ishlari, an'analar, tantanalar va marosimlarni tartibga solish qo'mitasiga tayanib, Asia Plus xabar berdi. Manbaga ko'ra, Tojikiston ulamolari kengashi 27-mart kuni yig'ilish o'tkazib, bayram sanasi bo'yicha yakuniy qaror qabul qiladi. Joriy yilda Rajab va Shabon oylari 30 kundan iborat bo'lgani sababli Ramazon oyi 29 kun davom etishi ehtimoli yuqori. Bundan tashqari, mintaqa mamlakatlari, Saudiya Arabistoni va boshqa musulmon davlatlari ham xuddi shu fikrga qo'shilmoqda, deyiladi qo'mita bayonotida. Tojikistonda bu yil Ramazon 1-martdan boshlangan. Tojikiston ulamolari kengashi oyning boshlanishini Tojikiston Milliy fanlar akademiyasining Astrofizika ilmiy tadqiqot instituti xulosasi asosida belgilagan. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston musulmonlar idorasi fatvo markazi bu yilgi Ramazon oyi uchun zakot nisbotini 85 gram 585 probali tillaning qiymatidan kelib chiqib 61 million 200 ming so'm deb belgilagan. Shunga ko'ra, kimda zaruriy ehtiyojidan tashqari kamida 61 million 200 ming so'm qiymatdagi pul mablag'i yoki ushbu qiymatdagi savdo-tijorat moli bo'lsa, jami mablag'ining 40 dan biri 2,5% zakot niyatida haqdorlarga beriladi.